Narxi ham yengil, sifati zo'r. Orasida egizchilar bor qo'ylardan ko'rsataman, akalar. O'zimizni qo'rani qo'ylari, toza hisori qo'ylar. Yeliniga e'tibor bering. Yeliniga yanvarda qo'zi bergan, hozir yana tug'ishga tayyor turibdi. Bir nechtasini yelini to'lib turibdi, akalar. Sifatini tomosha qiling. Quyuq suyuq bir joyda baho qo'yamiz bunga. Доставка si bor, manzil Surxondaryo viloyati, Oltinsoy tumani. Hammasi zo'r to'l bergan. 14 nafar sovliqlarimizni tavsiya qilamiz, akalar. Tishlari 4 tish, 2 tish, 6 tish qo'ylar. Sog'lig'iga garantiya, yeb ichishiga garantiya. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 8 million 700 ming so'mdan xayri bor, barakasi bor, доставка si ham bor, akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Voha chorvasini qo'rasini qo'ylar, akalar. E'tibor bering. Chorvangizga Alloh baraka bersin, telefonlashib ishingizni bitirsangiz bo'ladi, qadrdonlar. Qo'y olayotganda birinchi tuqqanidan olish kerakmi yo bir marta tuqqanidan olish kerakmi? Bularda hammasi, akalar, bir martadan hosil bergan, to'rt tishga chiqqan qo'ylarimiz. Sifatiga e'tibor bering, yonib turibdi. Orasida qo'chqor yurgan, bolani zo'r parvarishlaydi, sog'lig'iga garantiya. Yeb ichishi zo'r. Manzil Surxondaryo viloyati, Oltinsoy tumani. Mana kashtanligiga e'tibor bering, kashtanligiga yonib turibdi, akalar, yonib turibdi. O'zimizni qo'rani qo'ylari. Bu yerda demak 1 2 3 4 5 6 7 7 ta 4 tish sovliqlarimiz sotuvda, akalar. Telefon nomer qoldiramiz, bog'lanib ishlaringizni bitkazishlaringiz mumkin. Bir joyda 8 million 600 ming so'mdan narx qo'yilgan. Demak, доставка si bor, akalar, xayri bor, kelishadigan joyi bor. Aka, eng zo'ridan ko'rsating deganlar uchun 2 nafar. 4 tishda. Ko'ring qani, akalar. Sifatiga pul berasiz, aka, buni kashtanligiga, rangiga, sifatiga e'tibor bering. Bolani dahshat bergan, aka, mana e'tibor bering, yonib turibdi. Ikkalasi ham nov to'rt tishga chiqqan, bir martadan to'l bergan. Orasida qo'chqor yurgan, qochgan bo'lishi ham mumkin. Sifatini tomosha qilavering, aka, buni. Zo'r. Demak, bularning narxini aytaman, aka. Narxi 10 million 600 ming so'mdan xayri bor, доставка si bor. Ko'ring, tomosha qiling. O'ta go'zal variantidan. Dumbalarini ko'ring. Bular hali nargisi bolani endi ajratgan ekan. O'ta go'zal variantidan. Manzil Surxondaryo viloyati, Oltinsoy tumani.